Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun biz mind map haqida gaplashib o'tamiz. Konspektlar bilan ishlash jarayonida eng yaxshi usul bu mind map hisoblanadi. Mind map nima? Mind map konspekt qilingan narsani eslab qolish hisoblanadi. Birinchisi, konspekt qilingan narsani eslab qolasiz. İkincisi, matnlarını narratiften taşkarı düşünür. Yani matnlarını narratiften taşkarı düşünür. Narratif ne var? Narratif hakkında o zgarlaşıp ötemiz. Mind map degen usulge Sir Tony Buzan asos olgan. Tony Buzan asos olgan yani mind map bu biron bir mavzuga siz konspekt qilishingiz. Konspekt qilasiz va konspekt qilingan narsani eslab qolasiz va matnlarni narrativdan tashqari eslab olasiz. Narrativ nima? Xo'p. Narrativ masalan A toshkadan B toshkaga, ya'ni ketma-ketlik. Ketma-ketlik bu narrativ hisoblanadi. Ketma-ketlik nima ekan? Narrativ ekan. Masalan siz men bugun uyga borib ovqat yedim deyapsiz, ya'ni deysizda men bugun uyga borib ovqat yedim deysiz. Siz demaysizki, ya'ni men ovqat bugun uyga demaysizda, ya'ni ketma-ketlik bilan aytasiz. Lokatsiyalar ham ketma-ketlikda ishlaydi. Narrativ deganda nima uchun ketma-ketlik? Ya'ni kitobda yozilgan narsalar ham ketma-ket hisoblanadi. Mind mapda esa, mind mapda ketma-ketlik kerak emas. Ya'ni lokatsiyalarda, kitoblarda ketma-ketlik bo'lganligi uchun masalan default boshqacha ishlaydi. Default tizimi bu birdaniga hammasini qamrab oladi. Default tizimi. Shuning uchun mind map usuli bizga kerak bo'ladi. Xo'p. Biz misol uchun biron bir kitobni konspekt qilyapmiz. Masalan, hozirda major degan majorni tushuntirib berdim. Majorni tasavvur qiling. Major tizimi bu bitta kitob. Major tizimini siz konspekt qilyapsiz. Major tizimi bu bitta kitob. Siz uni konspekt qilyapsiz. Xo'p, konspekt qilish jarayonida majorni qanday konspekt qilasiz? Xo'p. Major avvalambor nimadan iborat? Major harfli raqamli koddan iborat. Xo'p, harfli raqamli kod nima ekan? Harfli raqamli kod masalan 0, Z, 1, N, 2, T. Shunaqa ketadi. Harfli raqamli kod. Xo'p, yana nimadan iborat ekan major? 00 dan 99 gacha. 00 dan 99 gacha bu tizim sizin nimalarga qo'yiladi? Lokatsiyalarga qo'yiladi. Lokatsiya. Mana bunaqa qilib lokatsiyani chizib olaman. Ya'ni bu yerda narrativ narsa bo'lmaydi. Ya'ni hammasi birdaniga bo'lganligi uchun mos narsalar ham tushib qolishi mumkin. O'zingizga, ya'ni bu yerda o'zingizga tushunarli darajada chizasiz. Ya'ni o'zingizga tushunarli bo'ladigan darajada chizasiz. Masalan, lokatsiya deb mana bunaqa nimani chizdim. Qancha chizsangiz, shuncha yaxshi bo'ladi. Xo'p, major masalan nima uchun kerak? Major tizimi nima uchun kerak? Nima uchun kerak? Xo'p, nima uchun kerak? Major tizimi nima uchun kerak? Masalan, raqamlarni eslab qolish uchun, raqamlarni eslab qolish uchun lokatsiyalar assotsiatsiya diqqat mashqi, ya'ni diqqatni kuchaytiradi va tarixiy sanalarni ham nima orqali qilar ekanmiz? Major orqali eslab qolar ekanmiz. Ya'ni odatda mind map odatda A4 listga qilinadi. A4 listga qilinadi. Katta masalan kurs ishi qilmoqchi bo'lsangiz, siz katta listga qilasiz. Bu
odatda A4 listlik qilinadi. Masalan, 5 daqiqalik majordan nomi 5 daqiqalik raqam bor. 5 daqiqalik raqamda nima bor? Masalan, 3 ga 2 ishlaysiz. Bitta qatorda 40 ta raqam bor. Shunaqa qilib, taqriban o'zingizga tushunarli bo'ladigan narsani qilasiz. Masalan, lokatsiya deganda mana bunaqa chizdik. Assotsiatsiya deganda mana bunaqa qilib bog'lasangiz, zanjir qilib bog'lasangiz bo'ladi. Masalan, o'zingizga qancha tushunarli darajada, ya'ni mind mapning mana bunaqa usuli bor, asosiy nimasi yo'qda, ya'ni asosiy mana bunaqa qilish kerak degan narsa yo'q. O'zingizga tushunadigan darajada qilsangiz yetarli. Masalan, diqqat, diqqatni masalan bitta listni chizib, mana bu yerda nuqta qo'ysangiz, bu diqqatga kiradi. Tarixiy sanalarga, tarixiy sanalar. Shuna qilib o'zingizga tushunarli bo'ladigan bo'lishi kerak. Misol uchun, masalan, siz Amir Temur, Sohbatxon Amir Temur bo'yicha biron bir mavzuni o'zlashtirib olmoqchisiz. Xo'p, masalan, Amir Temurning yoshligi. Amir Temurning yoshligi. Yoshligi demasdan bitta bolachani chizib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ya'ni sizga qanchalik tushunarli bo'lsa, shuncha yaxshi, ya'ni o'zingizga tushunadigan tilda yozasiz. Amir Temurning yoshligi. Xo'p. Masalan, 2 yoshidan 7 yoshigacha mana bu yerda bo'lgan, mana bu yerda bo'lgan, mana bunaqa ishlarni qilgan, mana bunaqa ishlarni qilgan, Qur'oni Karimni yod olgan, misol uchun shuna qilib yozasiz. Masalan, uning ustozlari bu masalan, u mana shu yilda mana shu joyini bosib olganligi, ya'ni mana shu qaysi joylarni bosib olganligi, bu joyini bosib olgan, ya'ni shuna qilib yozib chiqasiz. Masalan, Amir Temur kimlar bilan, ya'ni kimlar davrida tug'ilib, kimlar davrida tug'ilgan, shular bilan tug'ilgan, mana bu o'limlar bilan, mana bu shunday qilgan, mana bunday qilgan, ya'ni siz bitta mavzuni bitta listni ichida sig'dirib olasiz. Bu maksimal darajada o'zingizda tushunarli bo'lishi kerak. Ya'ni qancha chizma bo'lsa shuncha yaxshi. Masalan, Amir Temur kuchli bo'lgan yozmaysiz-ku, mana bir kuchli odamni rasmini chizasiz. O'zingizga juda qulay bo'lishi uchun mana bu yerni bosib olgan. Mana bu yerni bosib olgan deb qasrni chizib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ya'ni sizga maksimal darajada tushunarli bo'lishi kerak hisoblanadi. Ya'ni mind map bu konspekt qilish usuli ekan, bu konspektda juda ishlaydi. Keyinchalik siz bitta mavzuni bitta listda bemalol chiqib gapira oladigan, ya'ni sifatli tushunasizda. Chunki kitobda narrativ bo'ladi, bu yerda narrativ yo'q. Kitobda narrativ bo'lganligi tufayli, siz ketma-ketlik bo'lganligi tufayli buncha yaxshi nima qilmasligingiz mumkin. Bu juda samarali usul hisoblanadi. Bugungi darsimiz shundan iborat. Xo'p, sog' bo'ling, omon bo'ling, vaqtni qadriga